Termiziy bobomizning qalamlariga mansub shu kishi yozganlar Shamoili Muhammadiyya degan kitob bor. Qaysi bir uyda, qaysi bir xonadonda mana shu Shamoili Muhammadiyya kitob bo'lsa, kimi uyda? Bamisol ana shu insonning uyida Rasululloh bordek deyilgan. Haqiqiy ma'noda emas, ma'naviy ma'noda. Chunki bu kitobda Rasululloh haqidagi ma'lumotlar shunaqangi aniqlik bilan, teranlik bilan, noziklik bilan mufassal bayon qilinganki, Rasulullohni ko'rinishlari bormi, bo'ylari bormi, muborak qoshlari, muborak peshonalari, o'tirishlari, turishlari, qanday ovqatlanishlari, uylarida o'zlarini qanday tutganlari, masjidga to'yinki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam haqida shunaqangi go'zal bu kitobda ma'lumotlar bayon qilingan ekanki, qarang, kimi uyda shu kitob bo'lsa, go'yo Rasululloh o'sha uyda bor ekan degan. O'shaning uchun aytyapmizki, qiziqtiryapmizki, mana yoshlarda ilm o'qinglar, kitob o'qinglar, kitob o'qimasak bo'lmaydi.